Asqar Umarxonniki. Rostdan ham katta deyapmanda, rostdan ham kattamiz. O'zbekcha gapirish kerakmi sizga? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat, xudoga shukur. Charchamayapsizmi, Asqar, o'zingizmisiz? Rahmat, rahmat, ha, o'zim. Bezovta qilib qo'ymadimmi? O'zim muhim gaplarim bor edi sizga. Bemalol, nima gap? Yoningizda hech kim yo'qmidi? Mundoq gaplarim bor edi ozgina. Ha, hop. Qarang, ijodingizni kuzatib boraman, o'zim Bekoboddanman deyman. Ijodingizni kuzatib boramiz, oilaviy, mana dugonlarim bilan biz bitta kvartiradamiz. Rostdan ham bitta narsa bizga yoqib qoldi, o'sha savol qiziqtiryapti, o'shanga javob bera olasizmi, haqiqatni gapira olasizmi demoqchi edim. Mayli, keling, nima gap? Anu "Xumor xumoriman, xumoriman" degan klipi chiqdi-ku. Shu klip rosa ham yoqdi. Maza qilib o'tirdik qizlar bilan. Man спор lashdim-da, Asqar Umarxonniki. Rostdan ham katta deyapman-da, rostdan ham kattami sizniki? Nima degani? Rostdan ham kattami demoqchimanda. To'xtab turgin, Sitora. Gaplashyapman. Hozir, to'xtab turing, man sal chetroq chiqay. Alo. Asqarjon, Nima? rostdan ham sizniki kattami deyman? Nima kattami? Nima deyapsiz? Yo'q, man dugonlarimga aytdim. Rostdan ham katta bu bolaniki desam, ular yo'q, ishonmaymiz. Mana hozir man nomerini topamanda, telefon qilib so'rayman dedim. Keyin nima anaqa qilyapsiz shu man hozir? Man yomon gap gapirganim yo'q, sizniki rostdan ham katta ekan, uni hamma ko'rdi-ku. Hatto nimani ko'rdingiz? Ani klipdagi do'ppiz yetyapman, katta ekan, a? Da. Siz xayolingiz bir pasda nimaga ketib qoldi, xalanda kiloga. Ya. Man bunaqa deganim yo'q, просто. Yo'q, endi qizlar aytdi-da, Asqar akani katta ekan, katta ekan dedi, isbotlab beraman deb. Do'ppingizni nazarda tutdik, boshqa narsani o'ylamang. Do'ppa demak, do'ppa-da, shunaqa. Sizni do'ppingizga, katta do'ppingizga xitoyliklar ham qiziqib qoldi mana. Mister Kim? 啊，你好，我是卡鲁马哈，你也他怎么没有过这，他懂我而已。 Aka, billa. Ular bekor xitoycha gapiribman de ular. Ay, mazgi. Voy, yomon qildim lekin, bora. Bekor xitoycha gapiribman de bular. Davrini ala qilmaydi. Uydagilar olmaydi, voy, mazgi, bora. Yo'q, men do'ppini aytdim-da katta deb. Bundoq qarashdi, bora, yonidagilar, bora. Ha, xafa bo'lmang, prank qildim de sizga. Gapi yo'q, bitta saqil. Ha, bo'ladi, o'shanga qizlar ko'rib katta ekan deganiga. Gapi yo'q, aka. Asqar Umarxon.